think it was a game of two halves. The first half we were in full control. We played a good game. We made some good goals, I think, and we didn't give any chance away. The second half we had a little bit of problem with the wind. We played too much on our own half, and then you bring yourself sometimes in problems. So then ADK also had a few chances. But in general, I think we controlled the game, and I'm happy with the win. Biz bugun ikkita turli xil bo'limlarga guvoh bo'ldik. Birinchi bo'limda o'yinni to'liq nazorat qildik, mezbonlarga deyarli imkoniyat bermadik, chiroyli hujumlar uyushtirdik va yaxshi gollar urdik. Ikkinchi bo'limda esa bizda biroz muammolar bo'ldi. Bunda balki to'pni olib chiqishimizda shamol hamroq ta'sir bo'lgan bo'lishi mumkin. Juda ham qiynaldik va mezbonlarda imkoniyatlar bo'ldi. Shunga qaramasdan umuman olib gapiradigan bo'lsam, men o'yindan qoniqdim. Yaxshi o'ynadik bugun va muhim o'yinda g'alaba qozondik. Savollar? Yo? Okay, that's all. Okay, thank you. Have a good evening. All the best. All the best.